Aziz o'quvchilarimiz, bugün Sochak mahallasidamiz. Farhod akaning uylarida bugün aziz va mehribonlari insonlar ichida eng yagonalari Xolidona jonimizni bugün onajonlarini tabriklaymiz. Bugungi 8-mart onajon borak bo'lsin. Albatta bugün sizni farzandingiz Farhod akaning, Storopa nabiralaringiz Fayozjon, Fozeljon, Hayotjon nomlaridan tabriklaymiz. من جان و جهانم، من شیرین زبانم، من چرایلی خانم، جان من جانم، من آرامی جانم، دردم یه درمانم، من بیت یگانم، جان من جانم. فروانه باشم ده آخ دیسم خوشم ده، هایوز لگیم آنم، بختم قویاشم ده. باشم دگی تاجم جنت که میراجم، رازق لین بار امکان و علاجم. ای آزارم زار زار، ای قلب گل زار، یلرم گانم انتظار. السلام علیکم آنا جان. بگم kirib kelayotgan, mana kirib kelgan xalqaro xotin-qizlar bayrami 8-mart bayrami sizga muborak bo'lsin. Albatta mana eng yaqin insonim bugun Farhod akam, Storopa, sizning chiroyli nabiralaringiz Fayozjon, Fozuljon, Hayotjon. Ular bizni onamiz va bizni ayajonimiz deb siz uchun bugun chiroyli tabrikimiz bor. Agar ruxsat bersangiz, Farhod akamning dil so'zlarini o'qib bersam siz uchun. Assalomu alaykum, mening mehribonim, mening volidam, insonlar ichida eng yagona durdona onajon. Bugun sizni opa ukalarim, akalarim, albatta farzandlarim shaxsan o'zim nomimdan tabriklayman. Baxtimga doim sog' salomat yuring. Bugun yana men yoningizda emasman. Yana bir chiroyli bayram, bahorni birinchi bayrami. Xudo xohlasa kelayotgan yillarda sizni yonimizda turib, opa-ukalar davrasida bundan-da ziyod tabriklash hammamizga nasib bo'lsin. Onajon sizni juda ham sog'indim. Bu dunyoda inson faqat mehnat uchun yaralgan, nigohida o'zim ham tushunmay qolaman. Lekin mehrli insonlar ichida eng mehribonu mani malikam, mani yagonam bu sizsiz onajon. Sizni juda ham sog'indim. Uzoqdan sog'inch bilan Farhod o'g'lingiz nomidan chiroyli dil so'zlarni qabul qilib olasiz onajon. Siz uchun dunyodagi eng chiroyli gul Farhod akam, albatta Storopa nomlaridan marhamat. Boring bo'lsin. Qulog'im onam, qalbimga nur sochgan quvonchim onam, dard cheksam balamni boshimga sina, yonimda kulib keyin yig'lagan onam. Tuydum tashvishlardan, g'iybatmish ishlardan, yurak aylanaman sanib berar so'zlardan. Tuydum yolg'onlardan, soxta insonlardan, bor bo'lsangiz bas kechdim bu yolg'on dunyolardan. Ko'ngil degan qo'shig'ini bir kun bo'lsa vayrona, har kim har ne desa ham tushunguvchim siz ona. Hayotlardan to'ysam ham, azoblardan qo'ysam ham, men yo'qlamay qo'ysam ham, yo'qlaguvchim siz ona. Dard kelsa mard kutguvchi, sinovni mard olguvchi, dil ko'chamdan o'tguvchi nurafshonim siz ona. Aziz bilib mehmonni, yasantirgan taxmonni, rozi qilgan rahmonni, jannat gulim siz onajonim deguvchi bugun aziz farzandingiz nomlaridan onajonim, volidam, bugungi 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan sizni chin qalbdan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Onajonim, doimo farzandlaringiz boshiga, umrli yo'ldoshingiz boshlarida, shirindan shakar nabiralaringiz boshiga sog' hamda salomat yuring deymiz. Bugun barcha yaqinlaringiz nomidan ana shu bey ajoyib tortlarimizni ham birgalikda qarshi olasiz. Marhamat. Dorim siz chin
Onajon, har bir kunga Allohga minnatdor shukrlar bo'lsin. Mana shu xonadonga bizlar bundan 2-3 yil oldin katta to'ylarga kelgan edik. Farhod aka hammani ko'rganini topadigan inson. Sog'-salomat kirib kelsinlar. Bugun bizlarni otajonim, onajonim, mana uyimni to'ldirib o'tirgan aka-ukalarimga rahmat deyman. Otajon, o'zingiz bizlarni duo qilsiz. Vaqtingiz sog' yurik. Mani birinchi ustozim bu otam bu deb turibdilar. Marhamat otajon. Rahmat, avvalan bor. Dünyamız tinç bo'lsin. Kelayotgan mana shu bugungi 8 mart xotin-qizlar bayrami bilan hamma ayollarni, qizlarimizni, kelinlarimizni tabriklayman. Ularga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Qolayotgan onam, umr yo'ldoshim, umri uzoq bo'lsin, bolalarining boshiga sog'-salomat bo'lsin. Kelasi yil mana shunaqa bayramlarga, Navruz bayramlariga Allohning o'zi yetkazib, ilohim hammamiz sog'-salomat bo'laylik. Alloh akbar. Rahmat. Ben hammalaringni yaxshi ko'raman. Farhod, joning sog'sin, rahmat o'g'lim. Qoidamajon, bugungi bayram sizga muborak bo'lsin. Sizlar har ikkalaringiz bundan ortiq arzisizlar. Bugun Farhod aka Amerikada yuribdi. Eng chiroyli joylarda, lekin onamni uylarimda onam bilan birgalikda o'tirib, shirin kunchalarni yeganimni sog'indim. Onajon, yana bir marta sizni tabriklayman deb turibdilar. Ilohim safarda yurgan barcha yaqinlarimiz kirib kelib, onajonlarni tabriklash o'zlariga nasib bo'lsin. Bugun yana bir marta akam nomlaridan sizlarni tabriklayman. Sog' bo'ling.